Bo'ldi. Gaz yiligi so'ragan akalarimizga. 91 yilda ishlab chiqarilgan. 16 yilda ishlab chiqarilgan akalar. Samosval so'ragan akalarimizga Isuzuni samosvali mana. Bo'ldi. Hamma yo'g'i senji qilingan. 2016 yilda ishlab chiqarilgan akalar Isuzu. Kincha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalar. Bir oy davomida ichasizlar. Gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi. Garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Площадь Садовый 32. Nalichida bor. Dostavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 32 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan. Shuni ichiga kirasizlar. Xo'p, 2016 Isuzu so'ragan akalarimizga mana akalar. 814 mes 94 yilda ishlab chiqarilgan akalar. Bordlisi. Xo'p, aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. Isuzu so'ragan akalarimizga, Mers Gigant Merslar so'ragan akalarimizga, Zavodskoy samosvalni, ya'ni Isuzu so'ragan akalarimizga mana shu qismni ham olib ko'rishlaringiz mumkin. Inshaalloh, Xudo xolasa, sizlarga yoqadigan video qildik. 53 so'ragan akalarimizga ham 53lar bor. Undan tashqari Radnoy ya'ni Isuzular bor, borti yo'g'i, faqat rammasi bilan turibdi. Bularni ham ko'rishlaringiz mumkin. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'ling. Videorolikni ko'rib, o'zingizga ma'qul kelganiga qo'ng'iroq qilib, Afsona TV'dan, YouTube kanaldan ko'rdim deb bitta-bitta like bosib chiqib ketsalaring bo'ldi. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Xudo xolasa sizlar uchun har doim yangi videolarda, ya'ni YouTube kanalda ko'rsatishga harakat qilaman. Hammaga omad akalar. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 25 yoshdan oshgan erkaklarning 50%, 40 yoshdan o'tgan erkaklarning 80% prostata bezi muammolaridan aziyat chekishadi. Surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va erkaklarda yetishmovchilik bo'lgan nozik masalalardagi kasalliklar mana shular jumlasidandir. Bunday holatlarda esa Prostamix Herbal pastasi sizga yordam beradi. Boshlang'ich belgilari sezilmaydigan bu muammolarni vaqtida bartaraf etmaslik og'ir asoratlarga olib kelishligiga hech kimga sir emas. Bo'ldi. Gaz yiligi so'ragan akalarimizga. 91 yilda ishlab chiqarilgan. Tepasiga bagaj ham qo'yib qo'ydingiz aka. Yuk ham ketsin deb-a? Bo'ldi. Metani bor mana. Nechtalik bu? 2ta. 2ta 100 talik. Qancha yuradi taxminan? Qancha? 300 km. 600 km deb qo'qtimang aka odamni. Yo'q, ustida 300 km yuradi aka. Zavodskoy resorlargacha almashtirilmagan. Ha, Zavodskoymi bular ham? Ha, Zavodskoy. Bo'ldi. Resorgacha almashmagan ekan akalar. Balonlarni ko'ringlar, yaxshi. Ya'ni yangi pashti. Yangi balonlar. Qachon qo'ygansiz buni? Buni qo'yilganiga 6 oy bo'ldi. 6 oy bo'ldi. Ishlatilgan. Yo, yangi. Yangi 6 oy bo'ldi. Yangi 6 oy bo'ldi. Yo, yangi balon qo'yilganda. Ha, bo'ldi aka. Mashina minilmagan. Ha, minilmaganmi bu? Yo. Ha, turgandeng. Ha. Mashinalar ham radnoy orqalari. Bo'ldi. Orqa bortlar ham radnoy. Mana 2ta 100 talik. To'lsa endi 55 mingdan bo'lganda ham 110 mingga to'ladi. Lekin bitta borib kelishi ham 300-400 mingga boradi, to'g'rimi? Nechta to'kadi aka bu? 10 tonnagacha. 10 tonnagacha. Uzunligi qancha bortini? 4 metr, 4.5, 5. 50 zavod chiqdi. Zavod chiqdi. Bir tarafga to'kadi? Ha. Ikki taraflama? Yo, bir taraf. Almashmagan. Ali selxozda bo'ladi-yu. Yo, alda qala. Yo, radni. Mana bu ularga hamma tamom. Radni, gidrobaklar ham o'zini. Zavod. Bo'lmadi. Motorni bitta ko'rishchi ekanmi? Oldi balon. Motorlar avtolimaydi. Avtolimaydi? Radni kraska. Nima bu suv oqyapti bu? Suv oqibdi nima nozi. Qo'rqyapti deganlar balkim. Tushib ketmaymi ishqim? Yo'q, javobga kidoyitishga. A telefon buzib olib qolmasin deyman-da aka. Yo'q. Marosat qilmaydimi? Motor qilmaydi-a? Yo'q. Qancha so'rayapsiz aka? 8 ming. 53 ga-ya? Oxirgi vipskada? Oxirgi vipska? 91. 91 bo'ldi. Qancha qilishdi bozor aka? Birinchi bozor. Narx bo'lgan yo'q. Aytilaveradi, sotilish narxi arzonroq. Telefon nomer aka. 94 3lik a? 90. 93 lik? 574. 574.
0710 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz kerak. Kelishtirasiz, xudo xolasa. Aytilaveradi unaqa, u narxi zil beradi aka. Bo'ldi aka. Kam yo'q? Ya qiladi, endi aytayapman-da men. U bozor-ku aka masalan. Ha, o'sha aytayapman-da, bo'ldi aka. Motor rasxod qilmaydi, zadimos karobka hamma yo'g'i joyida. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishar bo'lmasa. Qayerdagi o'zi bu? Tangran aka. 10 tonna to'kadingiz, ha? Xo'p. 2016-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Samosval so'ragan akalarimizga Isuzu'ni samosval olaman. CNG, zavodskoy CNG. Ko'rasizlar. Bir boshdan tanishtirib o'taraman. Polilari, chexollari, shumkalari dvoynoy qilingan. Konditsioner ishlaydi, zadni kamera bor. Konditsioner ishlaydi, zadni kamera bor, monitor bor akalar. Va bu nima bu? Yaponiyski mi eshiklar? Yaponiyski akalar mana. Ko'rasizlar, balonlar yangi. Ikkita 150 talik temir metani bor akalar. 300 obshi, CNG motor. Bu samosval qilinganmi bu? Qilingan. Samosval qilingan xolos. O'zi CNG lekin. Bo'ldi. Akalar, o'tgan videomizda sizga tushunmovchilik bo'libdi. Bu mashinani o'zi CNG qilingan deb. Lekin u unaqa emas akalar. Bu zavodskoy CNG o'zi akalar. Faqat mana samosval yasalgan. To'g'rimi aka? Mana ikki silindrli akalar. Orqa balonlar nimaniki bu? Treyler, hali katta. Ha. Treylerniki ekan akalar, o'g'oranglar balonlar. Yangi ekan hali baloni. Mana. Yurmagan ha bu dalishi. Ha, o'zim minaman degandim, keldim. Sotish kerak, pul kerak bo'ldi. Ha. Hamma yo'g'i bor. Hamma yo'g'i bor. Pentlarigacha beraman. Shaqalpoqlarniki. Toshigani qarab beraman. Ha. Reduktor ham beraman. Reduktor ham berasiz bunga. Qo'shimcha qilingan bu, ha endi uslina qilingan. Zavodskoyga qaraganda baqvatroq qilingan. Zavodskoy Rama dvoynoy. Zavodskoy dvoynoy. Ha, zavodskoy dvoynoy Rama bu. Ey gapim o'l ekan. Bu metanda qancha yuradi endi aka? 250. U qizib ketmaydi ha bu mashina? Umuman qizmaydi. CNG zoti o'zi qizmaydi ha? Ha, o'shanchi bunga. Propan ham shunday tushar ekan. Ha. Shunday tushuradi. Bunga tushuradim propanni. Bu ham tushuradi. Bo'ldi, hech qanaqa ortiqcha nima qilinmaydi bunga. Bo'laveradi. Akalar, propanga ham yuradi mashina. Propan qo'yib olsalaring ham bo'ladi mana. Oliydagi inson bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beradi. Narxi 39 ming dollar. Ha? Yo'q, hech bola qo'yilmaydi, deyapti ustoz. Mana, narxi 39.5. Akalar, i tipida zapaskasi bor. Kimga kerak bo'lsa, shuni qo'ng'iroq qilib kelinglar, ko'ringlar, ustangiz olib kelasizmi? Kelib ko'rib, ma'qul kelsa mana narxiga to'lov qilib sotib olishingiz mumkin. Mashinani faqatgina mana bu narsa yasalgan xolos, qolgan joyi zavodskoy akalar. Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 030. 030. 09. 70. 70 raqamlarga telefon qilishaveradi. Bo'laveradi aka. Minaman degan odam telefon qilaversin, javob mashina. Minaman degan odam ha? Bo'laveradi. Nechta tonna oladi endi chiqqanmi bu ham? 12-13 tonnagacha ko'taraveradi, ha? Parillarga hammasini o'zim tushirib beraman. Ha. Bo'laveradi aka mana. Qayerdagi bu aka? Bo'ydi rayon, yangi. Bo'ydi rayonniki. Xo'p aka, sog' bo'lasiz. Salomat bo'ling. Avtobusdan. Avtobus emas, hamma yog'i Dubaydan. Ha, yig'ilgan. Rama nimaniki aka? CNG. Bo'ldi, hamma yo'g'i CNG qilingan. 2016-yilda ishlab chiqarilgan akalar, Isuzu. Tentovka tayyor. O'rta uzunligi zavodskoymi bu ham? Yo, 5 metrmi? 520. 520 bo'ladi. 520 akalar. Konditsioner ham bormi bir ular? Bor. Bor ekan konditsioner degan. Ruli chap zavod. Nima rasxod aka? Yo, hamma rasxod qilingan. 4 ta metan. 100 talik, ha? 4 ta 100. 4 ta 100 talik temir metan akalar. Mana. Ko'rishlaring mumkin. Tayyor yasab qo'yilgan 5-20 deyapti akalar. Mana ichkarilar. Shturka ekan, yig'ishtiriladi akalar. Bemalol. Aka bu shturkami? Yig'ishtiriladi aka. Shturka yig'ishtiriladi akalar. Mana izlab yurganlar bo'lsa. Metani bor.
Korunçlar. Aka ne iş bu soru yapsın şimdi bunu? 31 bin. Kime var? Şu beremiz abi. Ne iş buldu kordu şimdi bu? 30 bin gibi verme oldu yani. 30 gibi bir gezi oldu. Koşul satla. Ya bir varas mı şimdi? Ya şimdi. Kelişe sa? Kelişe bir varas. Telefon numarayız? 97. 97'lik. 210. 210. 97, 97. 97, 97. Şturka polna bir keçi yıkıştırırla. Ha. Tepes ha. 26 kubali. Ha bu 26 kubali. Uzunluğu hesabı ya? Uzun, balan. Ama dokumentler bugün. Ha dokument tamam ama yok. Kayardaki maşını? Kokan'daki. Kokan'daki. Maşını bu seyem üstüne geliş oramız mı? Hangi? Maşını bu seyem? Ha dayı var bize geliş. Pil isminsin geliş var oraya. Bul orada ki. Telefon kılışa geliş oramız. Şimdi bunda kada boy, motor, karabka. Hemen o kılın geliş oramız. Hesabı ya. Aytılmayat. Hop. Hop. 2016. İsuzya. Sonra genel aramız gelmen aykeler. Yenge balon. Metalları 150 TL'den 2 tek ya. Bu Zavadskoy Zenci mi? Zavadskoy Zenci ya kelimen. Zavadskoy Zenci ya kelimen. Bu... Kança bu uzunluğu ya ki? Zavadsko bot tushadim bugun? Zavadsko buzog'i 5.5 metr uzunligi. Ha, 5.5 metrlik, ha? Bo'ldi. 5.5 metrlik ekan. Biz uzun tagini ko'rmaganlar bo'lsa, mana ko'rsatib boraveramiz aka, ha? Ha. Bo'laveradi. Mana. Yangilab qo'yibsiz-da balonigacha hamma yo'g'on aka, ha? O'zingiz terganmisiz buni? Maydalab olib kelib, bitta tiklayapsiz. Avtosalon, ey, nima ochib olasan ekan, demak, zavod ekan-da, aka. Bo'laveradi. Ustasini aka bitta tekshirib olaveradi, qo'g'irma. Haydab ham ko'raveradi. Bo'ldi, aka. Mana ichkarilari, akalar. Polik chexollari. Konditsioner ishlaydimi, aka? Konditsioner ham ishlaydi. Konditsionerlar, akalar. Olarım aynı son bosa. Kiliyle kuruyla, kumraklılar bana narkını kiliştirip verirdi. Kaçı soruyor senin deki şu halatı? 30 bin dolar. Kemi var. Hiç bulduk orada ki bu? Yattı ha. Zavadsko halatı. Fakat yine furgonu yok. Ne mas? Butka koyuvasa bu oldu bunge. Telefon kılış ora. Telefon numarayız. 91'lik. 147. 84. 34. Akiler radnoy bana. Zavadsko Gurzovoy. Sen J motor metanam 150 TL'dan qancha yuradingda aka bunda? Hali sinab ko'rganimiz yo'q, lekin hech qancha sotmadi, jetana kelganimiz. Hozir hech narsasi yo'qda aka, yengil haydayapti, hozir to'g'rimi? O'shaning uchun. Bo'laveradi. To'g'ri atrofda. Qancha qilishdi aka bugun? 28 ga bergan yo'q. 28 ming dollarga, jazmanga berganingiz yo'q. Bo'ldi. Usti gursa sotiladi-a? Xo'p aka. 814 mes, 94 yılda ishlab chiqarilgan ekanlar. Bordlisi. Nechta chiqdi? 6 porshinli ekan akalar mana. Metallari bor. 4 ta mi metan? 4 ta metan. 4 ta metan mana. Ko'rinishlari. Inchi xonlar. Şu bitti balon almıştırdı kendi ki ha? Hakan cey yaşı. Ucu divay ne uyum koyu var çeki lap hala gel ki ha? Bana karay. Kentin o bu. Şimdi bas var gelsin mi kentin? Balon ne? Balon mu yeçilmezsin şimdi bas. Yan onu karayla. Bana. Kaçça uzunluğu gel? 6 metre keçi. Maşina 5 aradı ki ha? Samolyotu diye yaptım galiba. Bana. 6 ton yüklenen orada. 10 ton. Ha 10 ton yüklenen orada. Uzunluğu 620 değil mi? 6 metre içi. 6 metre içi.
Fakat metanga yuradı. Nechtalik bu? 100 talikdan 4 ta. Qancha yuradı bu? Nech kilometr yuradı? Sinab ko'rilmaganmi aka? Ha, bo'ldi aka. Qancha so'rayapsiz? 16 ming dollar. Kami bor. Narx qilishdimi? Yo'q. Birinchi bozormi bu? Narx qilingan yo'q ekan akalar. Bemalol narxi bozor qilib sotib olsangiz bo'ladi. Qancha atrofda chiqsin? Bo'pti, men so'rab qo'yaychi. Birinchisini. Necha pul bor chiqsin? Telefon qilishorsin, ha? Telefon nomeringiz? 97lik 417 54 45. Motori qanaqa bo'ladi aka? 366 motor. 366 motor. Bo'laveradi akalar, 10 tonna ko'taradi aka mana. Xo'p, aziz obunachilar, barchaga salom alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. Isuzu so'ragan akalarimizga, Mers gigan Merslar so'ragan akalarimizga, Zavodskoy, Samosvalni, ya'ni Isuzu so'ragan akalarimizga mana shu qismni bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Inshaalloh, Xudo xolasa, sizlarga yoqiydigan video qildik. 53 so'ragan akalarimizga ham 53lar bor. Undan tashqari Radnoy, ya'ni Isuzular bor, borti yo'g'i, faqat rammasi bilan turibdi. Bularni ham ko'rishlaringiz mumkin. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'ling. Videorolikni ko'rib, o'zingizga ma'qul kelganiga qo'ng'iroq qilib, Afsona TV'dan, YouTube kanaldan ko'rdim deb bitta like bosib chiqib ketsalaring bo'ldi. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar. Xudo xolasa sizlar uchun har doim yangi videolarda, ya'ni YouTube kanalda ko'rsatishga harakat qilaman. Hammaga omad akalar.